Keyingi paytlarda mana sovuq tushgandan beri migrantlar orasida o'lim hollari juda ham ko'payib boryapti. O'tgan hafta o'zim guvoh bo'ldim. Elchixonalarga murojaat qilinganida bu yordamdan unaqa rad qilinyapti. Iloji yo'q deyilyapti. Muhojirlar yana oldingidek pul yig'ib jo'natishga majbur bo'lyapti. Qanaqa izohlaysiz? Bu borada murojaatlar bormi? Endi umuman uchrashuv bo'yicha bu mexanizm yangi. Mana shu yilda boshida bo'lgan fojiali holatdan keyin hukumat tomonidan shunaqangi favqulodda vaziyatlarda O'zbekiston fuqarolarini olib kelish bo'yicha shunaqa qaror qabul qilingan. Shu qaror bo'yicha har bitta shunaqangi chetda fuqarolar ishlab yurgan paytda favqulodda vaziyat hosil bo'lsa, davlat komissiyasi tuzilib, o'sha hukumat komissiyasi tuzilib, shu bilan shu olib kelinadi. Bu bitta alohida. Lekin yaxshiyamki, favqulodda vaziyatlar har doim bo'lmaydi. Oddiy hayot bor. Oddiy hayot davomida har xil ahvolga tushib qolgan migrantlar bor. Lekin o'sha odam savdosiga uchrab qolgan yoki umuman pul bo'lmasdan ko'chada qolib ketgan, o'zini ish haqini ololmasdan yoki yo bir kasal bo'lib qolib yoki avariya bo'lib boshqa bo'lgan shunaqa holatlar bor. Bular bo'yicha ham mana biz nima qildik? 12-sentyabr kuni hukumat qarori qabul qilingan. U hukumat qarori bo'yicha shu chetda ishlab turganlarni, migrantlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tuzilgan. O'sha jamg'armani shuning bo'yicha faoliyat endi boshlanyapti. Mana bizga kecha kuni kecha o'sha bizga tashqi mehnat migratsiya agentligi tomonidan maxsus xat keldi. O'sha xatda aytish bo'yicha o'sha 12-sentyabrdagi 725 sonli qarorga muvofiq ular aytayaptiki, Rossiya Federatsiyasi va Qozog'iston davlatida mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun ketgan, bugungi kunda qiyin ahvolga tushib qolgan yurtdoshlarimizni o'z uylariga qaytarishga yordam ko'rsatilmoqda degan ma'lumot xabar keldi. Endi bu masala bo'yicha men уже telefon qilib, ularni aralashtirmoqchi bo'ldim, sababki qiyin ahvolga tushganda har xil talqin qilish mumkin, chunki har xil vaziyatlar bo'ladi. Afsuski, tushunib shu narsani telefon qilib tushish imkoniyati bo'lmadi, aniqlashtirish imkoniyati bo'lmadi. Bu bo'yicha o'sha migratsiya agentligi, undan tashqari o'sha jamg'armani bir mutasaddilari shunaqa bir intervyu berib, bir tushuntirish bersa yaxshi bo'lardi. Ya'ni ko'proq bu narsani targ'ib qilish, reklama qilish, tarqatilsa ko'pchilik xabar yo'q meni. Shaxsan meni o'zim 2012-sentyabrda qabul qilinganini xabarim bor edi-ku, lekin bunaqa katta ko'lamdagi ishlar borligini xabarim yo'q edi. Mana bugun o'sha nizomni o'rganib chiqdik. Nizomni o'rganib chiqqanimizda ancha bizga bizni xursand qilgan narsalarni o'qidikki, ya'ni 5 ta yo'nalish bo'yicha shu xorijda yurgan, mehnat qilib yurgan migrantlarga yordam berish ko'zda tutilgan. O'sha qaysilar? Aniq-aniq ayta olasizmi? Men aytayaptiki, bu yerda asosiy sxemalar tuzilgan. Xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirish davrida zo'ravonlikka, majburiy mehnatga duchor bo'lgan va kamsitilgan, mehnat va boshqa huquqlari buzilgan, murakkab moliyaviy ahvolda qolgan shaxsni va shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarsiz, mana ko'pincha ko'p bo'ladi, pasportni yo'qotganlar. Qolgan O'zbekiston fuqarolarini huquqiy va ijtimoiy himoya qilish. Shu masala ularga bundan tashqari moddiy yordam berish. Mana shu yerda aytib o'tganki, o'sha himoya murojaat qilganlarni huquqiy yordamiga 3000 dollargacha, undan tashqari ularni yotoqxonalar, mehmonxonalar joylashga 300 dollargacha va undan tashqari shu uylariga ekonom klass bilan bo'lsa ham temir yo'l, avia yo'li bilan yuborishlar hammasi ko'zda tutilgan. Endi bu imkoniyatdan foydalanish uchun imtiyoz deymiz-da, to'g'rimi? Imtiyozdan foydalanish uchun qanaqa hujjatlar kerak bo'ladi? Endi bu yerda eng asosiy narsa biz e'tibor berdikki, eng asosiy o'sha bu yerda muammo narsa aytyaptiki, shunga uchragan odamlar yoki ularning qarindoshlari tashqi mehnat migratsiya agentligini vakolatxonasiga murojaat qilish kerak deyapti. Lekin hozirgi kunda meni bilishim bo'yicha bunaqa vakolatxonalar yo'q. Hali ochilgani yo'q qaysi davlatda? Balkim Janubiy Koreyada bordir, aniq bilmaymiz. Lekin Rossiyada ochilgani yo'q. Yaqinda ochilishi kerak, kutilyapti bu narsa, anchadan beri gapirib kelinyapti. Shu narsa ochilsa, ya'ni biz murojaat qilishga harakat qilardik. Ko'pincha hozir Toshkentdagi shu agentlikda asosiy ishxonasiga borib, idorasiga borib murojaat qilinadi. Endi bundan tashqari, bu yerda eng katta e'tibor berish kerak bo'lgan narsa hujjatlarda, ya'ni o'sha mehnat muhojiri rasmiy ishlagan bo'lishligi. Mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun ruxsatnoma, ya'ni bizda patent Rossiyada, mehnat shartnomasi yoki mehnat sohasidagi nazorat bo'yicha vakolatli organ ma'lumotnomasi. Ya'ni o'sha xorijda, o'sha davlatda ishlash huquqini beruvchi hujjat bo'lishi kerak, asosiysi patent bizda Rossiyada. Undan tashqari mehnat shartnomasi so'rayapti. Endi kimki noqonuniy yurgan bo'lsa, ya'ni kim o'sha patenti bo'lmasa, bu demak, agar shu nizomdan kelib chiqadigan bo'lsak, bunaqangi yordamga murojaat qila olmaydi. Endi albatta buni yana aniqlashtirish kerak. Botirjon, qarang, hozir bundan oldin faqat o'sha
favqulodda vaziyatlarga tushib qolgan insonlar bepul qaytarilardi. Deylik, men o'tgan haftada shunaqa voqea bo'ldiki, Novosibirda bir yigitcha o'z namozida yuragi tutib qolib, yurak kasalidan vafot etdi. Elchixonaga borilganida bu favqulodda vaziyat emas, biz yubora olmaymiz. U kasal bo'lib bo'lgan. Shu yerda o'zida endi qo'pol bo'lsa ham o'likni ajratish bo'lyapti-da. Hozir men sizga gapingizdan nima qildimki, endi qarang, o'zi nima uchun hujjat qilishmaydi? O'sha imkoniyati yo'qligidan qilishmaydi migrantlar. O'sha puli imkoniyati bo'lmay, puli yetmaganidan. Hozir ularga hattoki mana shu qiyin vaziyatida ham yordam ko'rsatilmaydi, chunki ularning hujjati yo'qligidan. Bu yana odamlarni kamsitish emasmi? Endi bo'lishi mumkin, lekin hozir mana nima deydi? Ilgari umuman hech qanaqa yordam yo'q edi. Endi o'zida ancha o'zgarish bo'ldi hukumat tomonidan. Mana shu favqulodda vaziyatlarda olib kelishdi, o'zini ilgari yo'q edi, hech qanday xabarimiz bo'lsa undan oldin ham bunaqa vaziyatlar bo'lgan. Bugun o'zida bu degani ikkita qaror shunaqangi yordam bo'yicha ikkita qaror qabul qilindi. Endi hali bu qarorni mexanizmi ochilib yo'lga tushgani yo'q. Shuning uchun ham masalan oddiy misol, men shunda xabar kelgandan keyin men o'sha o'zimizdagi bir hududiy bo'linma rahbariga telefon qilib bilmoqchi bo'ldim, kimni aytish mumkin qiyin ahvolga tushadi deb. Yana kim o'sha viloyatni rahbari ham xabar yo'q. Shundan aniq bilmaydi, Toshkentga telefon qilib aniqlashtir degan javob beryapti. Ya'nikim o'sha mehnat migratsiya agentligining mutasaddilari ham hali bu jamg'armani mablag'larini nimaga ajratish kerak, qanday qilish kerak, aniq mexanizm hali tayyor bo'lmasliklari mumkin. Endi sekin-sekin amalga oshirilishi bo'lishi mumkin, lekin biz matbuotda o'qiganlarimiz, ya'nikim o'sha spetsprimlardan, ya'nikim o'sha deportatsiyaga uchragan larni maxsus saqlash joylaridan fuqarolarni falon miqdorchasini olib ketdi, qaytarib O'zbekiston olib ketdi degan o'qidik, eshitdik, o'qidik. Shu narsalar boshlandi, harakat qilinyapti. Endi qachonki bu vakolatxona ochilib, shu yerda bir mutasaddisi bo'lsa, har qanday sizga, bizga shunaqa odamlar murojaat qilgan paytda murojaat qilib ko'rsak, shu yerda o'zimizni ko'zimizdan ko'rganimizda shunaqangi bizga savollarimizga javob olishga harakat qilamiz.